Alomar assalomu alaykum. Zohirdunus kanalining qadrli obunachilari, o'rtoqlar, biz yana o'sha Zil gazellik uchlar qatoridamiz. Ko'raverasizlar, ma'qul bo'lsa egalariga telefon qilib, aloqaga chiqib sotib olaverasizlar. Bu yerda o'rtoqlar, o'tgan safar chiqqan mashinalar bor ekan. Bitta gazellik uch bor ekan. Xo'p, nariga qarab boraman, agar yangilar bo'lsa, egalari xohlaganlarini chiqarib beraman, xohlamaganlarini chiqarmaymiz o'rtoqlar. Biz ham to'g'ri tushunasizlar. Borcha chiqarib beraman. Bugun 31 mart haftaning yakshanba kuni Namangan avtomobil bozoridamiz. Reklama xizmatlarimiz bor. Reklama xizmatlarimizdan foydalanaverasizlar. Isuzu bo'lsa, Isuzuni ham olib ketaveraman. Xizmatimizdan foydalanaverasizlar. Reklama xizmatlaridan juda ko'pchilik foydalanyapti. O'shalar qatorida sizlar ham foydalanishingiz mumkin. Sotilish imkoniyati yuqori. Sizlar foydalaningizlar, sotilish imkoniyati yuqori o'rtoqlar. Qani bo'lmasa, mana shu gaz 53 dan boshlaymiz. Aka, yili necha ekan buni? 1981-yilda ishlab chiqarilgan gaz 53. Samosval dokumentalni yuk o'zi ag'darib chiqa ekan bu. Bu qayta jihoz mashinasi, zavodskiy samosval. Samosval 80 nechi dedik? 85-yil. Balonlari oldi rossiyska. 81-yil ekan, uzr. Balonlari rossiyska oldi, rossiyska balon ekan. Baloni yaxshi. Orqasi Xitoy, yangi balon qo'yib qo'ygan ekan. 4 ta temir metani bor ekan aka buni. Ramada qayerda latki bor? Rama butun. Rama butun. Sizga dehqonchilik. O'z minib yurgan mashina. Xo'p, dehqonchilik mashina ekan. Mana barlarni qilib qo'ygan ekan tepaga. Pulni levani qilib turib pul tashlab qo'yaverasiz, lekin magnitofon kolonka qo'yilmagan ekan. Qo'yib olsalaringiz ham bo'ladi. Salonlari rabochi holatda ishlab turgan holatida. Xo'p. Mashinalarga nima xarajati bor? Yoqmasa bortni kraskalar endi chiroyli qilib olsa bo'laveradi, lekin hozirgi momentda buni remont qiladigan holat kerak emasda, chunki hozir sezon boshlandida, to'g'rimi? Sezon boshlandi, olib turib faqat soqa qilish kerak o'rtoqlar. Soqani qilsalaringiz, kuzda hamma dam olgan paytda chiroyli qilib, atido qilib remont qilib olishingiz mumkin mashinani mana shu holati. Aka, o'zingiz minib yurgan bo'lsangiz, nechta tonnagacha yuk yuklab yurdingiz? 10 tonnagacha yuk yuklab yurdingiz. Motor qanaqa aka buni? Motor yangi. Motor yangi. Kraska kabina ko'k bo'lgan shekil oldigaro. Xo'p, hozir dokumentlar ranglari shundaqa, motorda rasvod qilmaydi. Yo'q, rasvod qilmaydi. Motor radiator yaxshi, bloklari butunmaki, yorug' joyi yo'qmi? Ramada yorug' joyi yo'q ekan, hamma joyi butun deyapti. Mashinani mana shu holati ko'raveringizlar, ma'qul bo'lsa qanaqadir men sizlarga yetkazib bera olmagan ma'lumot bo'lsa, egalariga telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olishingiz mumkin. Aka, pulini necha bilyapsiz endi? 6000 ekan. 6000 kami bor. Barter variant degan narsalarchi. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz, ha? Barter variantlarini kelishaveramiz deb shunaqa deyapti aka. Bir 2000, 3000 puli bor odam telefon qilsa, 1-2 oy, 3 oyga beraveramizmi? Kelishaveramiz. Kelishsak bo'laveradi. Kelishsak bo'laveradi deyapti. Variantga 3000 pul bor odam telefon qilasizmi, xizmat qilasizmi? 3000 dollar puli bor odam telefon qilishlari mumkin ekan. Xo'p. Telefon nomer 93lik kod bilan 674 38 38 nomerlariga aloqaga chiqib kelishib, mana shu gaz 53ni sotib olishingiz mumkin o'rtoqlar. Kimgadir qiziq bo'lsa, kimlardir sizlardan so'ragan bo'lsa, videorolikimizni foydalansa qo'shishingiz mumkin. Mana bu yerda obunachilarimiz bor ekan, bitta salom aytib yuboring. YouTube'dagi, musofirdagi YouTube'dagi yurganlarga hammasiga salom deyapti akalarimiz. Bozorda yuribsiz? Ha, bozorda boshlagan chiqdingiz. Omadingiz bo'lsin aka. O'rtoqlar, gaz 53 dan kelibdi, zil bor ekan, ko'rdingizlarchi? Xo'p, bu samosval yuk o'zi ag'daruvchi aka bu. Yuk o'zi ag'daruvchi, yili 86. 1986-yilda ishlab chiqarilgan Zil 130 o'rtoqlar. Nima rasxodi bor aka, xarajat? Rasxod minish kerak. Minish kerak. Hozir sezonga tayyormi? Tayyor. Ishlayman deb turibdimi? Ha. Ana o'rtoqlar, ishlayman deb turibdi ekan. Ko'rasizlar, ma'qul bo'lsa egalariga telefon qilasizlar, telefon nomerini qo'yib qo'yaman. Balonlar yaxshi ekan, bu sezondan chiqsa bo'ladi, ha? Ramalar butunmi aka? Rama butun. Temir ramalari butun ekan. Razetkalar yo'q ha kimda? Razetka yo'q. Orqa balon Xitoy balon, yangi ekan, ha? Xo'p, 2 ta, 4 ta, 6 ta, 8 ta ekan temir metan, ha? Adashmadim. Silindr zildozining yo'q aka bu.
silindir zildi özünü ki ramada yorugu yok deyaptı, ramaları bütün deyaptı. Eşik şunkak koyulgen mi? Lilonum bor. Politeşle koyulgen eken salonu tam apşifkeler bor. Sidinalar hem hop. Akamız özü dekonçilik, özü beni yürgen mutlu eken çıkan dakika trikçilik, yok ki olufat olmaz eken. Ake bort razmeri neçik neçik bilansız mı? 2.5 yeni. 4.20. 4.20. Neç tonla yük alı yaptı endi bu ake? A. 13 tonla yükle yaptı. 13 tonla yükle yaptı eken. Buğday yükler eken. Motor zil motor ha uralmaz ha? Zil motor ortalar. Maşinanın karışı halatı. Körüzlerçi. Bizdagi bor ma'lumotlarini o'zimiz tushungan, o'zimiz so'rab bilgan narxlarda aytyapti sizlarga. Xo'p, nima deydi? Bort razmerlarini aytdim, hamma joylarning razmerlarini aytdim. Nima deydi? Mashinani mana shu holati. Aka, pulini nech pul deyapsiz endi buni? 12 ming kam. 12 ming kami bor. Nech pul puli bor odamga nech oyga variant qilib beramiz? Variant yo'q, faqat narx. To'g'risini aytek aldamasdan realni necha pul savdo bo'ldi? Necha pul ko'rdi? Barakandan dadam beradi. Barakandan dadangiz beradi. Yo'q. Birontasi so'radim, shunchaki bering degan xaridor bo'ldimi? 10 ga yaqinroq. 9 mingdan 10 ming o'rtasida bo'ldi. Barakanda qo'l bermadi, u xomtama. Xomtama 10 ming atrofida bo'ldi. Agar naq bittada sanaganga bera olamizmi? Dadam. Kelishiladi-o. Dadalar degan akamiz dadam biladi. Ko'ringlar, ma'qul bo'lsa telefon qilasizlar, telefon nomer 97 lik kodi bilan 230 07 37. Akamizga telefon qilib aloqaga chiqib, mana shu zildi 130 da aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Ekrandagi nomerlarga o'rtoqlar telefon qilib. Toza yukda yurgan, unaqa karyerlar tushmagan, unaqa og'ir yuklanmagan. Faqat uncha yen tashib yurgan mashina ekan o'rtoqlar. Dokumentlarda muammo bo'lmaydimi? General oformlenasi rozi bitta uradimi? Notariusda pul sanaladi. Kelishuvga qarab notariusda pul sanaladi deyapti. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin, charchamang.